Ma'lumki, Qoraqalpog'istonning Bo'zatov tumani Farg'ona viloyatiga biriktirilgan. Farg'onalik tadbirkorlar ushbu hududda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlarini amalga oshirmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining tumanlari ijtimoiy-iqtisodiy kompleks jihatdan rivojlantirish maqsadida respublika viloyatlariga biriktirilgan edi. Bo'zatov tumani esa Farg'ona viloyatiga biriktirilib, ushbu hududda keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Bugunga qadar tuman aholisi uchun zarur bo'lgan bir qator infratuzilma loyihalari amalga oshirildi. Jumladan, ko'plab xonadonlarning tom qismlari yangidan qurib berildi. Maktab va bog'chalar kapital ta'mirdan chiqarildi. Tuman ichki yo'llari tekislanib, avvallari mavjud bo'lmagan avtomobillarga gaz qo'yish shoxobchalari ham qad rostladi. Bo'zatovdagi har bir tashabbusga Farg'onadan kelgan tadbirkorlar ham o'z hissasini qo'shishga harakat qilmoqda. Endilikda tumanga kirish qismida joylashgan qarovsiz yerlar hisobiga manzarali bog' barpo etish ishlari boshlab yuborilgan bo'lib, u yerga yuzlab ko'chatlar ekildi. Bu kelajakda nafaqat go'zallik, balki ekologik foyda ham keltiradi. Albatta, amalga oshirilayotgan barcha ishlar tuman aholisi tomonidan iliq kutib olinmoqda. Bu o'zgarishlar ularning hayot sifatini oshirishga xizmat qiladi. Yakındara kirejerde boş yatkan bir taslak yeri var edi. Mine bu sularda alıp isbilenmeliler ülkön bir yegislikке aylandırdı. Yani etkanda bir yerde meyval taraflarda yegip Xudo kalesi bir 2-3 yılın içinde önümün jeytin bolamız. Sonda yak bosturgan bir jay var edi. Buna auksion arkalı satıp alıp yerden ülkön bir asxana çökülmestirip atıptı. Xudo kalesi mine olam jakında bitiv aldında turuptu. Bugan juda bizim xalqimiz juda quvonchli. Xulosa qilib aytganda, davlatimiz rahbariyati tomonidan ilgari surilgan har bir tashabbus joylardagi haqiqiy amaliy ishlarga aylanmoqda. Bo'zatov tumanida kuzatilayotgan ijobiy o'zgarishlar esa islohotlarning hayotga tatbiq etilayotganini yaqqol ko'rsatadi.